Voy tavba, rostdan kirdimi? Kirdi. Rahmatli qaynatam tushimga kirib. Kuyov, uyimda Matiz mashinam bekor turibdi. O'zingiz mening dedilar. Yo desam ham yo deyaptilar-da. Ha, qaynatangiz aytgan bo'lsalar meniki yo'q. Bekor ham turibdi. Benzin bormi? Ha, bor. Bobur aka, bu safar dadam tushingizga kirsalar, so'rangchi turdovoyim qayerga qo'yibdilar. So'rayman albatta. Dadam. Kalt qayerda? Uyda. Borani 3100. Qolayni ta 4000 dan kami yo'q. 2200 ming. Bor, bozorga bor, nima? Qaynatangiz mashinasini sotyapsizmi? Onajon. Kecha rahmatli qaynatam yana tushimga kirdilar. Kuyov, Matiz'ni sotib oling, bexosiyat mashina bu dedi. Pulni hech kimga bermang dedi. Bexosiyat bo'lsa kerak yo'q mashina. Voy. Unday degan bo'lsa mayli soting. Dadasi, bu safar dadam tushingizga kirsalar, so'rangchi, ingichka zaryadchim qayerga qo'yibdilar. Qurbaqachaga qo'yibdir, so'rayman. Hey bobka, nima o'tiribsan? Yo'l choyxonaga. Qanchadan tushyapti? 200 mingdan. Bu safar tushimga yig'lab kirdilar qaynatam. Nima dedilar? Ko'pachani tagida pul bormi? Ha, bor. O'shanda 200 ming berasiz ekan, ehsonlik qilishim kerak.